Assalomu alaykum, qadrli musulmonlarimiz, barchangizga faizli juma ayyomi muborak bo'lsin. Ushbu kunda qilinadigan amallarni yodingizga yana bir bor solib qo'ymoqchimiz. Ulardan biri albatta payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ko'p-ko'p salovatlar aytish. Shu bilan birga kirib kelgan hayit ayyomi ham muborak bo'lsin deb qolamiz va faizli juma dasturimizni boshlaymiz. Sallallohu robbuna Dasturimizning bu galgi sonini tahririyatimizda suratga olyapmiz va shuni ham alohida eslatib o'tamizki, bu galgi dasturimizda aynan siz ham ishtirok etishingiz va g'olibamizga aylanishingiz mumkin. Ya'ni savollar doimgidek offline emas, onlayn tarzda taqdim etiladi va javoblarni izohlarda qoldirasiz. Biz esa eng birinchi yo'llangan to'g'ri javoblarni aniqlab, g'olibamizni tahririyatga taklif qilamiz. الشهيد الصديق أجمل العالمين إمام المتقين نبي المؤمنين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين Buni qarangki, faizli juma dasturining 50-chi soniga ham yetib kelibmiz. Hozir ana shu munosabat bilan va qolaversa hayit munosabati bilan jamoamizni qutlab, Ahmadchoy brendidan taqdim etilgan maxsus sovg'alarni ularga topshiramiz. Va yuqorida ta'kidlaganimizdek, savollarni onlayn tarzda faqat mendan emas, tahririyatimiz bosh muharriri Barno Saidrahmonning shaxsan o'zlaridan qabul qilib olasiz. Demak, azizlar, diqqat qiling. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, sizlar uchun maxsus savollarimiz bor va ushbu savollarni bu gal sizga bizning bosh muharririmiz Barno Saidrahmon taqdim qiladilar. Marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalambor barcha yurtdoshlarimizni, mu'mina musulmonlarimizni muborak Ramazon hayiti bilan tabriklayman. Bu muborak oyda qilgan ibodatlarimizni Alloh taolo dargohida qabul qilgan bo'lsin. Endi savollarga o'tsam, bu safar savollarni sal qiyinrog'ini tanladim, Xurzoda. Chunki bu safar onlayn berar ekansizlar, savollar odamlar izlanib, keyin javob berishadi. Birinchi savolim, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qizlari Ummu Kulsumni turmushga berganlarida bir sahobiya ayolga shunday deganlar: "Qizim Ummu Kulsumni uzatib olib bor, uning oldida duf chalib bor" deganlar. Buni qaysi ayolga, qaysi sahobiya ayolga aytganlar va u ayol qaysi buyuk sahobaning onasi bo'lgan? Bu birinchi savolim, ikkinchi savolim. Hammamiz bilamiz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jimjiloqlariga bir kumush uzuk taqib yurganlar va bu uzuk muhr vazifasini bajargan. Mana shu uzuk qachon, qayerda va qanday qilib yo'qolgan? Uchinchi savolim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'g'illari Hazrat Ibrohim Baqiy qabristonida qaysi sahobaning yoniga dafn etilganlar va bu sahoba payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga kim bo'lgan? Mana shu uchta savolim edi. Mana qadrli musulmonlar, savollarimizni biz doim Barnopam bilan birgalikda atayin osonrog'ini tuzardik, chunki jonli muloqotda aynan osonroq bo'lishini istardik, lekin bu safargi savolimiz onlayn bo'lgani uchun aynan qiyinrog'ini mana hozir Barnopamni o'zlari sizlarga taqdim etdilar. O'ylaymizki, savolni izohlarga birinchi bo'lib 3 ta savolni aynan javobini yozasiz va g'olibamizga aylanasiz va biz sizni studiyamizga taklif qilib, maxsus hadiyalarimizni taqdim qilamiz. Sallallohu robbuna alannu Darvoqa, hayit munosabati bilan o'z sovg'alarini taqdim etgan Ahmadchoy brendiga minnatdorchiligimizni bildiramiz va so'nggi sovg'alarni ham tasvirchilarga yetkazamiz. Salomat bo'ling.